Savol cevap rubrikasiga xush kelibsiz. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Birinchi o'rinda pul tikayotgan yo'nalishini yaxshiroq o'rganib chiqish kerak. Qo'rquv nima uchun paydo bo'ladi? Bilmaslikdan bo'ladi shuni. Ya'ni o'z pul tiksam, bu pul qanchada pulimni qaytarib olaman? Qanaqangi foyda olaman? Tikkan pulim behuda sizga ketmaydimi? Behuda sizga sarflanmaydimi deb degan qo'rquvlar bor. Bu qo'rquvlarni yengish uchun birinchi o'rinda o'rganish kerak bo'ladi. Qaysi biznesga pul tikyapti? Bu qak investor sifatida tikyaptimi? Yo, o'zi boshlab harakat qilyaptimi? Bu ikki xil holat. Masalan, qak investor sifatida pul tikadigan bo'lsa, o'sha korxonani yaxshiroq o'rganish kerak bo'ladi. U yerda qanchalik foyda olishini, qanchalik kompaniya mustahkam rivojlanib borayotganini, komandasida qanchalik liderlar borligini, qanchalik o'sha biznes bozorga vabshe talab borligini, shu bilan birgalikda qanchalik kengayish imkoniyati borligini ko'rish kerak. Shunga qarab demak, pul tiksa bo'ladi. Endi agar o'zi biznes qiladigan bo'lsa, unda ham xuddi shunaqa narsa. Unda tikishidan oldin o'rganib chiqish kerak. Bozor qanaqa, talab bormi yoki yo'q bu mahsulotga, bu xizmatga talab bor. Bu qo'lidan keladimi yoki yo'qmi? Unga yoqadimi yoki yo'qmi? Shu narsa bilan shug'ullanish, chunki biznes bo'lgandan keyin qiyinchiliklar ko'p bo'ladi. Shu qiyinchiliklarni yengib o'tib biladimi yoki yo'qmi? O'ziga qiziqmi yoki yo'qmi? Komandasi nabirat qilib biladimi yoki yo'qmi? Bormi komanda yoki yo'qmi? Rashotlarni qilgandan keyin qancha sota oladi? Talab bormi yoki yo'qmi? Raqobatchilar bormi yoki yo'qmi? Bularning hammasini o'rgangan holda Excel'da hisob-kitoblar qilish kerak bo'ladi. Nechta sotsa necha pul bo'ladi? Necha pul foyda bo'ladi? Necha pul xarajat bo'ladi? Qancha pul qoladi? Bularning rashotlarini qiladigan bo'lsa, agar ma'qul deb biladigan bo'lsa, birinchidan shu rashotlarni o'zi qo'rquvlarni kamayishiga sabab bo'ladi. O'sha korxonalarni investor sifatida korxonalarni o'rganish qo'rquvlarni kamaytiradi. Ya'ni siz qo'lingizdan keladigan barcha harakatni qilish kerak. Hisob-kitoblarni, rashotlarni hammasini qilasiz. Ana undan keyin qadamni qo'yishingiz oson bo'ladi. Undan keyin tavakkal qilasiz. Demak, hisob-kitoblarni qilasiz, qo'lingizdan keladigan barchani keyin tavakkal qilasiz. Mana shuna qiladigan bo'lsangiz, qo'rquvlaringiz kamayadi. Birinchi tavsiya shuki, qiladigan ishingizni yaxshi ko'ring, videongizni yaxshi ko'ring, xodimlaringizni yaxshi ko'ring. Bu birinchi sizga tavsiyamiz. Ikkinchi tavsiyamiz shuki, raz siz videongizni yaxshi ko'rasiz, xodimlaringizni yaxshi ko'rasiz, tovaringizni yaxshi ko'rasiz, videongizlaringizga xizmat ko'rsatayotgan paytda ular kutganidan ko'proq berishga tayyor bo'ling. Bu hurmat, bu mahsulotingizni sifatida, bu muomalangizda, bu munosabatlarni kuchlashda ular kutgandan ko'proq berishga harakat qiling. Bu ikinci narsa. Va uchinchi narsa shuki, shu narsani bilishingiz kerakki, korxonani reputatsiyasi, korxonani obro'yi juda qimmatli narsa va mana shuni doimiy tarzda yo'qotmagan holda o'stirib borish ustida o'ylashingiz kerak. Ya'ni korxonani obro'yini qanday qilib yo'qotmaslik, klientlar oldida, xodimlar oldida, o'zingizni, ko'zingizni oldida tushirmasdan qanday qilib uni o'stirib borish haqida doim o'ylashingiz kerak. Agar shu narsani qila oladigan bo'lsangiz, brendingiz hurmatga sazovor brend bo'ladi. Klientlaringiz sizni tavsiya qilaveradi, tavsiya qilaveradi. Sizni tanilishingizga sabab bo'ladi. Mijozlar takror ham kelishiga sabab bo'ladi va siz qadamma qadam o'sishingizga sabab bo'ladi. Endi kitoblar juda ko'p. Bizni hayotimizni yaxshilashga biznesni yaxshilashga qaratilgan kitoblar ko'p. Bir ikkitasini masalan tavsiya qilishimiz mumkin. Eng yaxshi kitob bu Qur'on kitobi. Hayotingizni, biznesingizni yaxshilashga sabab bo'ladigan. Bundan tashqari tavsiya qilishimiz mumkin. Marketing bo'yicha tavsiya qilamiz. Bu Больше денег от вашего бизнеса degan kitob tavsiya qilaman. Bu Aleksandr Levitasning kitobi. Tavsiya qilaman. Zakon uspeha degan kitobni. Bu o'zingizni tushunib olishingiz uchun, o'zingizni qanday tutishingizni bilishingiz uchun dunyoni qonun-qoidalariga qaratilgan shu kitobni tavsiya qilaman. Sotuvlar bo'yicha tavsiya qilaman. Spin prodaja degan kitob bor. Nil Rekhamning kitobi. O'sha kitobni tavsiya qilaman. Endi kitoblar ko'p, hozircha shular. O'tkazamiz. Bu masalan Xorazmda o'tkazdik. Andijonda katta masshtabli treninglar o'tkazdik Toshkentda va shu bilan birgalikda yaqin kunlarda Samarqandda o'tkazish mo'ljallanyapti.